E'tiroz. Abdurahmon Akbar. Hech qolmaydi, qolmaydi. Bo'shashliging, Shuhratjon. Bu ahvolda hisobni o'rganasan qachon? Sanoqni-ku 3 oyda o'zlashtirding qotirib. Non kavshash bo'lsa senga murabboga botirib. Akasin tanasin tanasidan yuragi qaynab toshib, ko'zin pirpiratgancha Shuhratjon so'zlar shoshib. Hisobni-chi, akaboy, bilaman siz kabi zo'r. 7dan olsak 3ni, javob chiqadi 4. 3ga 2ni qo'shsak, shubhasiz bo'ladi 5. 12dan ayirsak, javob chiqar 35. Hangu mang qolib aka, pirpiratib ko'zlarini. Nahotki shu ukam deb tinglar uning so'zlarin. Misolni der Shuhratjon, to'g'ri yecha olaman. Chang emas, endi men harakatchan bo'laman. Yalqovsan deb yoz bo'yi pand o'qigan chog'ingiz menga hisob amalni.